دومله شو چغتای تل تاریخ اوزه قیس اصرلرگه بارب تقلاده؟ چغتای تل یا که باشقه چهت کنده اسکی اوزبک تل بزنین آلملرمز روس آلملرنه ایتشچه بو 15 14 اصردن من هم شو فکرگه قوشلمن 14-15 این ده بعضلر بونو مثلا اوشا هرمان وان بره 12 اصرده باشلیده اینه معلوم که چغتای اتماسه چنگیزخاننگ اوغله چغتاینگ اسم بلن باقلخشون دیمست ها اولمه آلدیدن کتت ایمپیریاسنه اوغللرگه تقسیملب برده چغتایگه مناشو موارا اون نخر تگده کتت تریتوریا شونگه قلده و اوشانی کین آدملر شویرده یشیدکن موغللرن اوزیم بزنگ بابالارمز هم چغتای اولوسی دیب اتای باشلیده Енді Чығатай ұлысы, Чығатай халқы. Енді оша халқының тіліні Чығатай тілі деп номланады. Ошандан бері бізді Чығатай тілі деп дуам еттеді. 20-ші иллерді анышы Чығатай тілі, Чығатай тілі халқы деген жүйе көп тарқалген еді 20-ші иллерді. Мәші 20-ші асырының 20-ші иллерді. Білесі оша вақытты бізге өзбек әдәби тілге қайсы اساس بولش کرد دیگر اون من اوزبک ادبی تله حقیقتا جکت تارتشولار بولگنده. آنچه تارتشولار دم مثلا فطرت اوجه چغتای تله نه اساس قلابالامز. چونکه حاضرگو اوزبک ادبی تله چغتای تله نین دوام در دیده. لکن بعضلر مثلا بایبولات دیگر شخص ایتاده یک دیده. چغتای تله دیده. بطور لی باشکه عرب فارس تلیگه باسلب کتیانده او تل دیده. جدی کپیده اوندا دیده، بزنی حاضری اوزبک ادبیتلنه اساسی بولا آلمایده. چغتاییزم بو پانترکیزم دیده. قرن اوجدگی کرشلرگه. و حالا که اسکی اوزبک تله چغتای تله، بزنی حاضری اوزبک ادبیتلنه شونین دوامه. شو نوایی تله دیمز، اسکی اوزبک تله دیمز، بو قیس لحجه اساس لنگن. Eski Özbek ədəbi tilinin qaysi ləhcəgə əsaslanganlığı haqqında türlü fikirlər var. Ümumən algəndə, dünya türkologları arasında bir yəkdillik yox. Babur, özünün Baburnama əsarıda, Navoiyning tili deydi, Andijan tili bilən bir deydi. Yəni, hazır şunu cüdü köp türkologlar tartışadı. Bazıları etədi, haqqattan Navoiyni deydi, تلیگه دیده، نوای تلیگه اندیجان شیوهسه اساس بولگن دیده. اونی اثباتلش کرد. اونی هیچ کیم اثباتلگن یک. چونکه اوشه نوای دوردگی اندیجان شیوهسه بلن، حاضر گندیجان شیوهسه نه کتا فرق بار. اینده نگه بونده دیگن بابر. اونی حاضر چه هر کم نه هر خل فکرلار بار. مینین فکرم چه بیرده بلکم بابر الیک فخر افتخار نقطه نظر دن، ازیک تارتش چون، ازیک یاکلش چون، بارکشون دی دیگندر، ارکالای. لیکن بلاسیز نواهیدا، فارسچا، عربچا سوژدار کوب. لیکن اندیجان شیواستون دیه مسکو. اندیجان نش شیواسنه، اوزبیکچا قتلمنه، لکسکیاسنه اوزبیکچا قتلمنه، و نواهینه اوزبیکچا قتلمنه. آلب قرصک هم، بربرم اونچا ماسکل میده. شونم چون حاضرچه بو مسئله معلق تربته. نواهی نیم اوز بطل نه کندیت اگر. نواهی دا اوشه چغاتای تل نه یعنی اوز تل نه بر اونجا یکم اتما بلن اتایده. ترکچه، ترکی، ترک تل، ترک الفاظی، ترک لفظی، چغاتای یعنی چغاتای لفظی ترمنی نشلت اده. بر مرتش لتده، بر جای دار، مزان و لفظان دار. چغتای لفظی بلا قلم رقم اردم دیده. چغتای لفظی بلا رقم اردم. یعنی چغتای تلی بلا یازدم اثرلرم دیده. آن شیم جا قزقارل نرسه. نوای کوپینچه، اوز تلینه ترکچه، ترک تلی دیده. یعنی حاضر اینده بزده، بیام جدا. تارتشوبلو مسئله حاضر. ترکولوگلر تماندن. مثلاً بزده شونو باشکه چه قبول کلمز؟ ترکیه ده باشکه چه قبول کلده؟ ترکیه ده ایتاده که نوای ترکی دیگنده، ترکچه دیگنده دیده ارتاسیه ده که برچه ترکیتلرن ازاد اتکن دیده.
Masalan, bizni olimlarimiz, bizni navoiyshunoslarimiz bunga qo'shilmaydi. Shaxsan men ham qo'shila olmayman. Masalan, O'rta Osiyodagi, masalan, turkiy xalqlar ko'p-ku, masalan. Qoraqalpoqlar bor, qozoqlar bor, boshqalar bor. Qozoq tili, qoraqalpoq tili, navoiy tilidan juda uzoq-ku, masalan. Yoki turkman tili uzoq-ku. Shuning uchun navoiyni turkiy deganda, turkcha deganda eski asosan eski o'zbek tili va uyg'ur tilini nazarda tutgan desak, haqiqatga yaqin bo'ladi. Chunki hali navoiy davrida uyg'ur tili bilan o'zbek tili butunlay ajralib ketmagan edi. Uyg'ur tili bilan o'zbek tili o'sha navoiy davridan keyin Abulg'ozixon davrida ajraldi. Ya'ni bu 16-asrlar. Ana shu davrda ikki til bo'lib ketdi. Navoiy davrida esa bitta turkiy til edi, turkcha edi. Shu Chig'atoy tilining davomi hisoblangan hozirgi o'zbek adabiy tili qanday o'zgarishlarga yuz tutgan? Bu yerda albatta katta o'zgarishlarga yuz tutdi. Qadimgi haligi faylasuflar aytganda, masalan, Pol Lafarg degan olim, yevropalik olim aytganki, qayerda deydi shu haligi inqiloblar bo'lsa, jamiyatda katta o'zgarishlar bo'lsa deydi, til deydi o'zgaradi deydi, tez o'zgaradi deydi. Shuning uchun bizda bilasiz, tariximizda inqiloblar bo'ldi. Biz masalan o'lkamizni boshqalar tomonidan bosib olindi. Ana shundan keyin bizning ularning tili bizga ta'sir qila boshladi. Masalan, bizning tilimiz mayli o'sha arablarning bosib olgandan keyin arab tili ko'p kirib keldi arab tilidan. Fors tilidan juda ko'p kirib keldi. Chunki arab tili bilasiz, din Qur'on tili bo'lgani uchun, fors tili shariat tili bo'lgani uchun shoirlarimiz o'zi ham ko'p yozdi-da, fors tilida yozdi ko'plari. Masalan, Navoiyda 240 ga yaqin masalan shoir bo'lsa, millati turk, o'zbek. Lekin o'zlari shularning ichidan bor yo'g'i bir 20 ga yaqini turkcha, o'zbekcha yozdi. Ana shunday davrda fors tilidan juda ko'p so'zlar qabul qilindi o'zbek tiliga. Demak, o'sha davrda leksik jihatdan olib qaraganda Chig'atoy tili eski o'zbek tili hozirgi bizning adabiy tilimizdan shu leksik tarkibi jihatdan ancha farqlar bor. Ularda o'sha davrda forscha, arabcha unsurlar ko'p edi. Hozir esa o'zingizga ma'lumki, ruscha so'zlar ko'p. Chunki ruslar Rossiya qo'l ostida bo'lgan o'lkalarning hammasida ruslashtirildi, tili ruslashtirildi. Ruscha so'zlarga ishlatildi majburiy albatta, majburiy. Shuning uchun eski arabcha so'zlar, forscha so'zlar chiqarib tashladi. O'rniga ruscha so'zlar kiritildi. Hozirgi o'zbek adabiy tilini nimasi, ahvoli xuddi shunday. Demak, leksik jihatdan farq qiladi. Endi grammatik jihatdan ham farq qiladi. Grammatik jihatdan o'sha davrdagi juda ba'zi qo'shimchalar bizni davrimizga kelib deyarli qo'llanishdan chiqdi. Ishlatilmaydigan bo'ldi. Masalan, mish bu o'g'iz tillaridan olingan. O'g'iz tillarini bilasiz, turk, Ozarbayjon, turkman tili masalan. Ana shulardan olingan mish. Navoiydan bormisham, kelmisham, mana shunday. Xuddi hozir Ozarbayjonga bormisham, kelmisham deydi. Xuddi o'shanda nima mish-mishlar ko'p, Navoiyda ham ko'p. Undan keyin o'sha aytganimizdek, leksikada ham o'g'izcha so'zlar ko'p. Masalan, ev, uy ham bor, uy. O'zi uy deganda ev degani. Hozirgi turk tilida ev deydi uyni. O'sha ev ham bor, uy ham bor Navoiyda, ikkovi ham ko'p ishlatiladi. Mana Navoiyda o'yla-bo'yla ko'p ishlatiladi. Eyla beyla. Bu turkmanchadan eyla beyla. Turk tilida bo'yla o'yla masalan. Bunaqa so'zlar demak 218 ta so'z bor. U davrda maqta, hozir maqta, hozirgi zamon davom fe'li juda ko'p ishlatiladi. U davrda juda kam ishlatilgan. Navoiy tilida ayniqsa juda kam ishlatilgan. Undan keyin hozirgi tilimizda qo'shimchalar juda ko'payib ketdi. Albatta, ba'zilari o'zimizni o'zbek tili zaminida paydo bo'lgan qo'shimchalar ham bor. Ular ham ko'p. Arabcha albatta qo'shimchalar. Mana vi, i, vilar
Navoiyda ham bor, bizda ham bor. Bizda ayniqsa keyingi paytlar kuchaydi bu. Kuchayib ketdi. Afsuski shuni o'rniga boshqa o'zimizdan topishimiz kerak edi. O'zimizdan. Masalan, dunyoviy, ha? Hozir dunyoviy deymiz. Fanga oid narsani fanni ham deydi. Kam ishlatiladi, lekin fanni deydi adabiy tilimizda. Fanga oid. Masalan, juda ko'p bu har qadamda. Ana shularga biz aliga qilsak, turk tilida sal kelimasi var. Masalan, dini deymiz, ular din sal deydi. O'zini nimasidan turk tilidan axtarib topgan. Biz ham shunday qilishimiz kerak edi. Bundan keyin shunday qilishimiz kerak, topishimiz kerak. Chunki tilimiz borgan sayin ifloslanib ketyapti. Mana hozir rus tili yetmaganda Yevropa tillaridan olinayapti, ingliz tilidan ko'p olishayapti. Abdulla Avloniy aytadi, biz deydi xalqdan olishimiz kerak deydi. O'sha jadidlar aytadi, agar deydi xalqdan, shevalardan topilmasa, eski o'zbek tilidan, chig'atoychadan topishimiz kerak deydi. Qarang, juda yaxshi fikrlar bor. Sizni savolingizga yana, demak, hozirgi bizni o'zbek tilimiz fonetik jihatdan ham o'zgargan. Sababi Navoiy tilida 9 ta unli bor. 9 ta unli tovush bor. Endi ana shu 9 ta, demak, bir Navoiyda emas, eski o'zbek tilini hammasida, hamma shoirlarda qarasangiz 9 ta unli. Endi hozir bizda 1934-yili qabul qilingan 2-chi alifbomizda 6 taga tushirildi. 6 ta deyildi. 29-yil 9 ta unlilik alifbo qabul qildik. Bu zo'r ideal alifbo edi. Navoiyda ham singar ma'nosi bor, ya'ni birinchi bo'g'inda agar yumshoq unli kelsa, keyin ham yumshoq bo'ladi. Birinchi bo'g'inda qattiq bo'lsa, keyin ham qattiq bo'ladi-da. Masalan, o'sha ko'zim deymiz, ko'zim. Birinchida ko'zda qarang, yumshoq aytilyaptimi? Ö bor, ö ko'z. Ikkinchida ham ö bor, ö ko'zim, ü bor ikkinchida, ko'zim bor. Ikki ham bu nimada yumshoq qattiqlik bo'yicha moslashyapti. Endi bu lablanganlik, lablanmaganlik bo'yicha ham moslashyapti. Ko'zda ö lablangan, qarang, lablarimiz cho'chayapti. Kö, ö. İkinci u'da ham o'shanga mos ravishda lablangan unli kelyapti. Ana shu Navoiyda xuddi shunday. Endi hozirgi o'zbek tilida yo'q bunday emas deydi. Ya'ni buzilgan o'zbek shevalarini asos qilib olgan. Eski o'zbek adabiy tili, boshqacha nom bilan aytganda Chig'atoy tili dunyoda eng boy turkiy tillardan biridir. Yoki eng boy turkiy til desak ham bo'ladi. Bu mening fikrim emas, bu juda ko'pchilikning fikri. Turk olimlari uchun juda katta adabiyot yaratilgan bunda. Va Navoiy bor bu yerda. Navoiyning nomi bor. Shuning uchun o'sha Navoiy tirikligida yo'q. Turk olimlari Navoiyga nazaralar bag'ishlagan. Turk tili, Chig'atoy tilida asarlar yozgan, she'rlar yozgan. Qarang, shu darajada kuchli bo'lgan. Shuning uchun biz Chig'atoy tilini, ya'ni eski o'zbek tilini chuqur o'rganaylik. Hali bizda chuqur o'rganilgani yo'q. Bu tilning hali to'liq mukammal lug'ati chiqqani yo'q. Buni chiqarishimiz kerak. Xo'p, undan keyin mana shu universitetlarda, bizning universitetlarda, balkim chet el universitetlarida ham qiziquvchilarni albatta mana shu tilga o'rgataylik. Bizni dars soatlarini O'zbekistonda ko'paytirilishi kerak Chig'atoy tili haqida. Shuning uchun qisqa qilib aytganda Chig'atoy tilini o'rganaylik, ko'proq yanada o'rganaylik.